Assalomu alaykum, aziz do'stlar, aziz muxlislar. Assalomu alaykum. Mana o'ylab qo'ygan bir yangi duet taronamiz, jo'ram bilan o'ylab qo'yuvdik, o'sha qo'shig'imiz tayyor bo'ldi. 18 may kuni 18:00 da premyera bo'ladi, xudo xohlasa. Ha, shunaqa bo'ladi. Bitta tenglab baho bersinmi? Mayli. Qani qo'y, qani. Bo'ladi. Ippadromga bormayli, pul beraman. Gullardan ham chiroylisan, tan beraman. Ikki qoshing o'rtasidan o'pay, jonim. Nervimni chiqarmagin, o'ldiraman. Ippadromga bormayli, pul beraman. Gullardan ham chiroylisan, tan beraman. Ikki qoshing o'rtasidan o'pay, jonim. Nervimni chiqarmagin, o'ldiraman. Alo, jo'ra, qayerdasan? Ippadromda, jo'ra, hozir qo'raman. Ey, to'xta, ipodromda nima qilyapsan?